Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bizlar Guanju shahridan kalitlarimiz yetib keldi. Sizlarga aytib va'da berganlarimizdek, xudo xohlasa, kalitlarimizni оптом narxida o'zimiz чёткий programma immo blazerlardan stok holatida установка qilib beramiz. Xudo xohlasa, ko'rganlaringizdek, GM mashinalarimiz uchun и иномарка mashinalarimiz uchun hammasini kalitlarimiz yetib keldi. Bemalol murojaat etib kelaverasizlar. Kalitlaringizni yo'qotgan bo'lsangizlar, запаска полный birebir o'zini stok holatida установка qilib beramiz. Immobilizerlar bilan kalitini yo'qotgan do'stlarimizga bu videoni tashlab qo'yasizlar.